o'zbekiston so'nggi yillar kesimida soliq sohasida ijobiy o'zgarishlarga erishayotgan davlatlar ro'yxatida top 20 talikka kirdi lekin soliq ma'murchiligi bo'yicha mukammal tizim yaratilmas ekan xufyona iqtisodiyotga qarshi kurashish masalasi muhimligicha qoladi buning eng to'g'ri va yagona yechimi soliq ma'murchiligining barcha yo'nalishlariga avtomatlashtirilgan axborot tizimlarini joriy etishdir davlat soliq qo'mitasi tomonidan soliq ma'muriyatchiligidagi yangiliklar muhokamasiga bag'ishlangan matbuot anjumanida bunga alohida to'xtalindi butun dunyoda mana o'zbekistonda ham tashqi faoliyat nuqtai nazaridan tovarlar hammasi qandaydir e, kodlarga ega va u yoki bu tovar gruppalarini masalan yirik tashkilotlar yirik savdo korxonalari hammasi o'zini mahsulotlarini raqamlashtiradi bu bor bu butun dunyoda bor narsa mana bugungi kunga kelib o'zbekistonda sakson yetti ming olti yuz yetmish sakkizta mahsulot va xizmatlar nomlari nomma nom katalogga kiritildi o'sha halol ishlayotgan tadbirkor manga juda ko'p mana viloyatlarda ham o'zimiz yuramizku masalan mana shu ruchkani sotayotgan tadbirkor aytyaptiki sherzod davlatovich siz soliqni boshlig'i bo'lsangiz siz avvalambor mana bu soliq to'lamayotgan tadbirkor bilan gaplashib bering man agar soliq to'lashimni istasangiz deyapti man soliq to'lasam mana bunda mana bu ruchka o'n besh foiz qimmat bo'lib qoladi chunki rasmiy ko'rsatganimdan keyin o'n besh foiz ndsi paydo bo'ladi buni ichida ustiga a sizda зачетiniz borku boshqa borku desam mayli lekin oldimda o'tirgan tadbirkor o'sha ndsni ko'rsatmasdan o'sha зачетni inobatga olib ham o'n besh foizdan arzon bo'ladiku buniki deyapti elektron raqamlashtirish orqali aynan bozorda barcha tadbirkorlarga teng sharoit yaratib berish shu maqsad bizda bugungi kunda tadbirkorlikni rivojlantirish borasida boshlangan islohotlar natijasida qo'shimcha qiymat solig'i to'lovchilar soni 2016 yilga nisbatan 20 baravarga o'sib 138 ming tani tashkil etmoqda o'zini o'zi band qilgan shaxslar 1 million nafardan oshdi hozirda soliq to'lovchilarning 95% soliq majburiyatlarini o'z vaqtida ixtiyoriy bajarmoqda bu raqamlashtirish yo'nalishida amalga oshirilgan islohotlarning dastlabki natijasidir tizimdagi yangiliklardan biri qo'shimcha qiymat solig'i to'lovchilar va ustav jamg'armasi davlat ulushi 50% dan yuqori bo'lgan yuridik shaxslar uchun 2022 yil 1 yanvardan boshlab aktiv axborot tizimidan foydalanish xizmati joriy etildi mazkur axborot tizimi haqiqatda omborda mavjud bo'lgan tovarlarni sotish hamda realizatsiya qilish uchun mo'ljallangan ya'ni o'sha br onlayn buxgalteriya tizimining integratorlari vinco perfex solutions kabi integratorlar bilan biz tizimni birinchi bosqichda integratsiya qildik o'sha integratsiya natijasida mana shu yuridik shaxslar ma'lumotlari axborot tizimiga bir vaqtning o'zida avtomat kelib tushadi hamda barcha kirim chiqim operatsiyalari avtomat ravishda amalga oshiriladi bunda soliq to'lovchilarga hech qanday noqulaylik keltirib chiqarmaydi bundan tashqari yuridik va jismoniy shaxslar tomonidan ijara shartnomalarini soliq organlarida hisobga qo'yish uchun ko'chmas mulk ijara shartnomalarini davlat soliq xizmati organlarida hisobga qo'yish ye ijara elektron xizmati yaratilib ijara internet manzilida sinovdan o'tkazilmoqda soliq organi oldindan bilib turish kerak qayerda qaysi omborda o'sha odamni yoki subyektni ombori mavjudligini bo'ldi maqsad shu buijara tadbirkorlarni qiynaydimi yo qiynamaydimi albatta bu halol ishlaydigan yonida ishlaydigan halol tadbirkorni o'sha avtoshina sotayotgan tadbirkorga yutadimi yoki o'sha har xil nayranglar bilan mavjud mahsulotini naqd pulga sotib yuorib o'zi omborida saqlamayotgan ko'rsatmayotgan tadbirkor yutadimi mana shunga adolatli bir obyektiv o'zimizga o'zimiz javob beraylik mana nima uchun kerak ijara dastur ikki ming yigirma ikkinchi yil birinchi yanvardan chekana savdo umumiy ovqatlanish va aholiga maishiy xizmat ko'rsatish obyektlarida amalga oshirilgan xarid uchun berilgan onlayn nazorat kassa texnikasi cheklari qr kodini soliq mobil ilovasida skanerlash orqali ro'yxatdan o'tkazgan jismoniy shaxslar xarid summasidan bir foizli heshbekka ega bo'lmoqda mazkur tizim amaliyotga joriy etilgach dastlabki o'n to'rt kunda heshbek olish uchun to'rt yuz bir ming olti yuz to'rtta qr kodli chek ro'yxatga olindi jami heshbek summasi besh milliar so'mdan ortiqni tashkil etdi soliq mobil ilovasida yigirma besh mingdan ortiq yangi foydalanuvchi ro'yxatdan o'tdi davlat soliq qo'mitasi heshbek amaliyoti to'g'ri qo'llanilishini doimiy nazorat qilib borish bilan birga iste'molchilar fikr mulohazalarini inobatga olgan holda tizimni takomillashtirib boradi ushbu ishlardan ko'zlangan maqsad raqamlashtirish orqali bozorda barcha tadbirkorlarga teng sharoit yaratib berishdir muxlisa zoyjonova shokirjon ahrorov renessans telekanali uchun